Ittifoqli sizlar bilan man Zo'q. Bugungi videomizda oddiygina survival qilib gaplashamiz va ichimdagi dardlarimni sizlarga aytaman. Shohruxmich, makillatib salomlashing. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan mana Urma, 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 urma. Urma. Nigir bilan men deydi. Anaqa anaqa qishloq bamash. Biz yana seed yozdik. Biz qidirmadik. Videoni oxirida aytaman qishloq seedini. Shohruh, menga ham bir ikkita narsalarda. Shohruh o'shani krisada. Berasan shoh, bermaysan. Bersam beraveraman. Berib tasha Shohruh, berib tasha, berib tasha, berib tasha. Basharangga. Shohruh, menga ham ber. Men senga ovqat beraman. Video oxiriga qishloq seedini aytaman. Kelmayman. Biz ham sandiqda ham sig'ib ketamiz. Sandiq kerak menga, o'zi uyimga sandiqqa solib qo'yaman. Sho'x, senga ana beram, tapchika beram. Sen bo'sh kiyim bor a? Ha? Bu qishloqda seedini oxiriga aytaman. Kilka toparam bu temirlik. Ya, menga ham ber. Хотя бы топор ber. Kilka o'zim kerak ekan. Kilka beraymi yo toparmi? Kerak emas. Ma. Mana shu yerga man yashayman. Yashav. Keyin ikkovimiz bitta katta uyga yashaylik, sho'x. Mana uyda katta uy, mana shu. Yo, mana bu shaxta bor ekan, qanday kirasan, patsan? Patsan deyman, kirib o'tir, kirgin kelgan bo'lsa men kirgim kelmayapti. Chunki men kirishim endi. Alladin, har doim shaxtani yaxshi. Ket, shaxtaga kalgim tashlay hozir sho'x. Aytdim-ku, kommentariyaga Shohruxni shaxtachi balada yozib ketinglar. Har doim men shunaqa. Shaxtachi yashamagan kuni yo'q. Kreativ o'ynasam shaxtaga kalla tashlab ketaverar, survival o'ynasam shaxtaga kalla tashlab ketaverar. Kreativga hech qachon o'ynamaganman deydi. Hamma bo'lsa kreativda o'ynagan. Men ham bir ikkita Pro Max ham boshida kreativda o'ynagan. Shuda, chunki o'shalar survival qilish bilmagan. Birinchi kreativga men ham birinchi spam bo'lganman kreativga. Qishloqli birinchi men kirib o'ynaganimga qishloqcha olib spam bo'lganman. Obunachilar, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Biz 250 221 ta bo'lamiz. To'g'riroq 222 ta. Sizlarga kattakon rahmat. Bugungina men Qarang. Qarang. Voy bilan quvvatlanglar. Biz yuzimiz ko'rsatamiz. Shohruximiz yeb qo'ydi bu har doim uyimga kelaverib, men senga qotirib yuzing ko'rsatsam, ko'rsatasanmi deb. Va biz Oybek mechit uyi uzoqligi uchun biz Oybek mechit kelolmayapti. Agar kelsa zo'r bo'lardi. 3 kishilash o'ynaychilik. Uni ham yuzini ko'rsatib tashlaymiz, ushlab olamiz. Shohruh, ovqat beraymi senga? Ovqatim bor. Juda kam. Juda ko'p ovqatim bor men. Tayyor men tarafga. Tayyorlamayman. Senga sandiqcha sandiq sandiq atakallarim beraman. 29 ta senga, 29 ta menga. Nechta o'zi? 48 tami? 58 tami? Erim bilmam nechtaligini esimga. Oda, menga sandiq qaytarib ber. Sandiq tashlab ber, sandig'im kerak menga. Qani sandiq? Qaylashma sandig'im. Ikkita sandiqki. Bittasini tashlab ber. Sen sandiqda olganing yo'qmi? Oldim. Qani? Bittasi olganim yo'q, men bitta sandiq. Qani bitta sandiq? Baqacha. Do'stlar, men nima qisqa video qilayotganim sababi YouTube'ga ko'p video qilsam qanaydir qo'yib bo'lmayapti. Bu YouTube'da 2 soatlik, 3 soatlik videolar taq-taq qilib tashlab YouTube'ga qo'yib tashlaydi. Menim o'laman, vaqtim ko'p. Biz YouTube'ga qo'yib bo'lmayapti, mazmun qotiryapti. Men ovqatim juda ko'p bo'lib ketdi, Shohruh senga beraman. Kim urdisan? Hech kimni, o'zim sakradim. Men bu yerga endi kiraman dedim, bittasi eshik shapti yo'q bo'lsa bilan. Men bu yerga kimni? Bila, sandiq olma tashlab ketibsan, Shoh uyingdagi sandiq. Ol. Bo'lmasam aytayrimmi? Shuni sakrab o'tib ketdim, qandaydir jonim ham ketdi, bilan surish ekan bular. 5 minut bo'lib cho'g'. Xayrlashamiz hali 5 minut bor. Biza oddiy biza yuzimiz ko'rsatamiz. Ko'rsatish iloji bor. Ko'rsataman man. Ko'plar mani taniydi. Chunki men zo'rman-da. Men tez ko'tarilib ketganim sababi aytaymi, men shorts videolardan keyin men пацан im tez ko'tarilishimga yordam berdi. Eng katta hissani mana shu пацан berdi. Пацан har bitta urganiga men motivatsiya olaman. Пацан deyman. Billahi hozir qo'limdagi kanomni yo'qotay. Kartoshkamni. Bitta gapiraman, chichvormasang. Billahi kesverish ekan. Mana men haramga ovqat beraman. Men ovqatimni haram qilaman. Kommentariyaga Shohruh legenda deb yozinglar. Legenda, legenda. Va men shu qishloqda sidini aytaman. Qaysi o'zi? Mana. Aytaveray. Yo, aytma, aytma. Hamma ayt. Ayt. Yozasizlar agar kerak bo'lsa 13, 12, 12. Ana. Kommentariyaga yozib ketaman men tushunmaganlaring bo'lsa. Ketmayman, yozaman, короче. 6 minut bo'ldi, shohxosizda kelur. 6 minut o'shyapti. Qandaydir Shu joyni keyin qo'yamiz. Qandaydir YouTube'ga video chiqim bo'ladi. To'ba qilib ketmay qolsa, voy voy. Ikki video olamiz. Bilan shaxtaga ketib qoldim, billa kisbirish bachcha. Qorong'uchi, Shohruh. Men sehrgarligim bilasan. Men kim kimga ulangan? Men senga ulanganman. Kim kimga ulangan? Sen menga ulangansan. Ha, sen sehrgar ekansan, aytalib qolasan. Bilasan shu? Mana shu Minecraft. Bachalar hozir pokus-mokus ko'rsataman sizlarga. Lekin xafa bo'lmanglar. Cheaterlik qilaman. Ne Bir bile. minutga chiqib turasizlar. Voy bile, chiqib ketdik-ki. Voy, endi nima qilamiz? Bu Minecraft nomini men aytganman sizlarga. Kommentariyaga yozib ketaman agar. Ular o'ynashni o'rgatishim kerak sizlarga. Tiq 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 tiq. Aytalib bo'laman. Sen qanday kristalliksan? Yo'lim bilaman men. Men bilaman. Olimman. Nima qilyapsan? Like bosing, obunachilar degan. Instagramlaring bo'lsa, menga obuna bo'linglar. Daqa chiqarib tashlayman. Instagramni ham yozib ketaman. Hozir aytsam Shohruh mazgin qotiradi bir soat. Bir soat mazgin qotiradi Instagramda. Aytaymi? Zohirshoh deb yozasizlar. Z O H E R Sh O H deb yozasizlar. Zohirshoh. Keyin pastki chiziqcha yozasizlarda. K yozasizlarda. Bir yozasizlar. Bir nafk bu. Hech kimni tanimagan halim. Bila aytagansanki qo'yish. Qishloq! Yana bitta qishloq. Qani? Yana bitta qishloq, Shohruh. Bu shitga pizza. Kimsan? Mana shu yoqqaman. Yema ovqatim yo'q. Kuttir hozir oling bir. Olgan bitta qishloqmi? Olib beraman narsalarni senga padar. Balkim o'zimizda qishloqdir. Yo'q, o'zimiz qishloqni, mana o'zimiz qishloq. Hali o'zimiz qishloqdan. Kuttir mana borib. Men bir ko'zdan kechiray, kuznitsasi bormi, yo'qmi? Bunchadan nima chiqar ekan a? Odam. Bo'za. Men qishloqni bilaychi dedim, hozir yashagan qishlog'imizda. Bu qishloqda umuman ko'rganim yo'q. Mushuk nima o'ynam bilan. Jarg'ilaymiz. Qansan? Qaydan bilaman? Hayla ko'rdim san. Bu qishloq bo'lishi mumkin emas. Ikkita qishloq bo'ladi. Yo'q. Uchta. U qishloq ikkita kunisi bor ekan. Yo'q, qishloq ikkita. Ha. Yo'q, dedim, yo'q, yo'q. Ko'ramiz asta-asta. Kunisi o'saydi-chi, olmuslar o'saydi. Bu 9 minut bo'ldi. Bu to'xtada. Hı? Bu qishloq bitta ana bu yo'qmidi? Bitta seydiga yo'qmidi bu qishloq? Bilmadim. Bor edi shekilli mana shu qishloq. Bitta seydiga bor edi. Ikkita qishloq bir-biriga qo'shilgan. Tushirish kerak. Xomir yo'q. Hayotimman-ku. Ana ikki yashayman. Yashar. 10 minut bo'ldi. 3 soatga to'ydim ha, arang to'ydim ha, voy bila. Kartoshka yo'qman-da, qandaydir. Pishirsa kartoshka yo'q, pishirmasam. Saxiylik qilib anobi pechka be. To'g'ri pishiramiz. Yog'ochingam bormi? Давай. Umid bo'lish oxiri biroz. Biz xayrlashamiz. Chunki ko'p video ketmayapti, qandaydir xafa bo'lamanmi? Like bosing, obunachilar. Sandiqni ochib ko'ramiz. Chiqib ketdim. Ya, 11 minut bo'lib achilib bo'pti. Davay obunachilar. Urmay, shoh, men narsam yo'q. Men narsam yo'q. Sen o'zing hamma narsang olgansan, men narsam yo'q. Urma shoh, xayr, obunachilar, sizlar bilan men Zohir Shohmich va Shohruxmich. Mana negr bilan o'ynadim. Bo'pti, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar.